Et que j'arrive, ça regarde de travers, capuché parce que je suis trop cramé. J'avance avec équipe armée, je m'organise comme si je mourrais jamais. Mon amour, je vais rentrer tard et trier bleu ciel, fait noir. Ils font tous des petits pas dès qu'ils aperçoivent la guitare. Anina nani nina oh, tanina nina nina oh. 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 J'ai fait des choses regrettables, c'est ça d'être toujours en pétard. T'es mal l'équipe, redoutable, je connais la nuit comme les guettards. Passe la douane, y'a rien à regarder, de toute façon je suis booké sur toute l'année. On s'est vu le temps d'une soirée, encore un petit cœur à réparer. Mon amour, je vais rentrer tard, étrier bleu ciel, fait noir. Ils font tous des petits pas dès qu'ils aperçoivent la guitare. Anina nani nina oh, tanina nina nina Shu oh. tomonni ko'paytirish natijasida chap qanotdan otilib kiradigan futbolchiga hudud ochishyapti Choh. Bitta Yovich pas beradi. Oxirgi soniyada Andijon xavfni bartaraf etdi. Boaki Sigir yutib oldi. Iskandarov tomonda Ibrohim Halil Yo'ldoshevdan pas yomon chiqmadi. Sariq qora libosli Farg'ona jamoasi vakillari hujumlarni oshirishyapti. Abror Ismoilov yaxshi o'ynadi. Zo'r ochib berdi. Xo'sh, zarba bo'lishi mumkin. Iskandarov uradimi? Vau! Jamshidinho! Hozir Iskandarov nima ijro etdi do'stlar? Ha, Alisher Odilov gol muallifi. Hamma uni quchoqlaydi, lekin birinchi bo'lib turib Jamshid Iskandarovning harakatini olqishlab qo'yishimiz kerak. U ijro etdi. U haqiqiy klass qanaqa bo'lishi kerakligini ko'rsatdi. Sovuqqonlik bilan oralardan to'pni o'tkazib berib, hisoblab, o'lchab, geometriya, chizmachilik hamma fanni o'rtaga qo'yib turib, aqllarni lol qilar darajadagi uzatma muallifi bo'ldi. 1-0. Neftchi hisobda oldinga chiqib oldi. Bo'sh hudud qoldi va u hududda aynan Iskandarovning paydo bo'lgani bu Samvel Babayanni o'ylatish kerak. Mana shu joyda ochib qo'yishdi. Noto'g'ri ofsayd va Abror ham zo'r o'ynadi.